Ilohi omin. Amin. Oldin bolalarim tanjaninglar sog' bo'lsin. Umringlar uzun bo'lsin. Allohim Amin. yotqinlik qilmasin, hech qaytadan og'rimasin, chiroyli yuringlar. Qo'shganingdan qo'sha qarib, topganingdan barakali bo'lsin. Allohim o'zi madadkor, kechasi-yu kunduzi Alloh o'zi o'z panohida asrasin. Amin. Parvardigor egam, umringlarga, rizqinglarga Alloh barakani o'zi bersa, hamisha Amin. yo'llaring ochiq, ishlaring Amin. rivojli bo'lsin, yulduzing issiq, so'zing shirin, martabang ulug' bo'lsin. Podshoyimdan tinch olsin, omadim Amin. bersin, podshoyim aka ukalari yo'q, bola chaqalar. Amin. Hamisha olsin, oldirmasin, qayerga borsa yutib ketsin. Amin. Zamonimiz tinch olsin, yomon yaxshilarga insof Amin. tavfiq bersin. Kelar shu vaqtiga, kelar shu oylar, kelar shu kunlarga bexatar jumla olam mina Alloh yetsin. Allohu akbar. Siz ham bizni baxtimizga tinch oling. 120, 140 larga kirib bizga bosh qosh bo'lib yuring. Bitta endi bizni ko'rib turganlarga ham bitta duo qiling. Bizni ko'rib turibdi mana. Kim, O qarab turibdi bizga. Kimga? Kim? Shu Otani. el. Ha? O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Rossiyalardan ko'rib turibdi. Bitta duo qiling, shularda ham omadini bersin. Voy, shu hamma yerda bettagilarda tanjan salomat bo'lsin. Amin. Umri uzun bo'lsin, rizqi ulug' bo'lsin, yotmasin, og'rimasin, chiroyli Amin. yursin. Topganiga baraka bersin, uyiga ega bo'lsin, bola chaqalariga ega bo'lsin. Amin. Uyi ham qulluq, barakali, xotiyali yillar o'tsin. Amin. Uzoq yaqinda bolalarni ham tanjan salomat Amin. bo'lsin. Uylanmaganlar Kerak. uylansin. Allohu akbar. Bo'pti, biz baxtimizga siz ham tinch oling yana. Bo'pti, bor.